Assalomu alaykum. HTML kursining 3-chi videosiga xush kelibsiz. Bu videoda blok va inline elementlar haqida gaplashamiz. Blok elementlar bu shunday elementlarki, uni browserda chiqarganda browserni butun kengligini oladi va ulardan onlinki elementlar va o'zlari yangi qatorga pastga tushadi va ulardan keyingi elementlar ham pastga tushadi o'sha yangi qatorga o'tadi. Inline elementlar esa faqatgina o'ziga keraklikcha kengligini oladi va undan oldin joy bo'lsa yangi qatorga o'tmaydi va inline elementlardan keyingi elementlar ham inline elementlarni o'ng tarafida, ya'ni yonida turadi. Blok elementlardan boshlasak. Namuna. Hop. Blok. Blok elementlar. Blok elementlarga paragraf elementi kiradi. Doğru. Mana ko'rib turganingizdek, yonma-yon emas. Pastga tushdi va blok elementlarga yana header elementi ham kiradi. Masalan, h2 yozamiz. Lauren. Mana ko'rib turganingizdek, bu headerlar yoniga o'tmadi. Masalan, mana bu header buni yoniga o'tib, mana bu yerda turmadi. Yangi qatorga tushdi va arasiga joy qoldirdi. Blok elementlar o'zini atrofida joy qoldiradi. Xo'p. Hozir bularni o'zini chegarasini ko'rsatish uchun ozroq CSS dan foydalanaman. Browserga o'sha chegarasini hozir chiqaraman. Xuddi ko'rib turganingizdek, elementlarimiz browserni butun to'liq kengligini oldi va atrofida joy ajratilgan va yangi qatorga o'tgan. Endi inline elementlarga kelsak. Inline elements. Inline elementlarga image, ya'ni rasm qo'yish uchun ishlatiladigan element ishlatiladi. Ya'ni o'sha rasm qo'yadigan element inline elementlarga kiradi. Undan keyin link uchun a element ishlatiladi. Link uchun masalan href ichiga hozircha https hozircha shu linkda yozib turaman. Bu img element va anchor manba a elementlariga hali yana qaytib kelamiz va alohida video qilib o'taman. Hozircha shular inline-ligini tushuntirish uchun hozircha yozib turaman. Bulardan keyin break elementi ham inline elementlarga kiradi. Hop, link chiqdi. Img
browser'da kurtturganızda rasımlar yani img elementi inline element bugan üçün kengligini kerakligicha oldu ve ondan keyingi inline elementler onu yoniga o'tdi. Linklar ham inline element bugan uchun xuddi shunday ularni yoniga o'tdi. Bu yerda break qo'ysak, linklar pastga tushadi. Mana. Xo'p, shundan bilsak bo'ladiki o'sha block elementlar, ya'ni paragraf yoki header shunga o'xshagan block elementlar butun kengligini oladi va inline elementlar esa faqat keraklikcha element kengligini oladi. Endi yangi bir element ko'rsatmoqchiman. Division elementi. Division elementi bu xuddi bir qutiga o'xshaydi. Qutining ichiga nima qo'ysangiz, keyin qutini qayerga borsangiz, o'sha ichidagi narsalar ham o'sha qutti bilan boradi, to'g'rimi? Xo'p. Division ham xuddi shunga o'xshagan narsa. Division elementini ichiga qolgan elementlarni qo'yasizlar va divisionni masalan o'zgartirsanglar bu elementlarga ta'sir qiladi. Bu division elementlariga hali ko'p to'xtalamiz CSS kurslarimizda. Ungacha hozircha tushunish kerak bo'ladigan masala shu. Hop, keyin yana ikkita qo'shimcha elementlarga qisqacha to'xtalib o'tsam. Bular sub va sub. Bular ko'pincha matematika yoki mana bu kimyo yoki shunga o'xshagan fanlarni browserda chiqarayotguncha ishlatiladi. Masalan, nima deb yozamiz? Salom. Salom yozuvi chiqdi. Salom yozuvi. Dan keyin bu yerda 2 yozamiz, va bu yerda a yozamiz. Mana ko'rib turganlaringizdek, 2, ya'ni sub elementi 2 ni ichidagi contentini kichikroq qilib tepaga chiqaradi. A sub esa pastga tushiradi kichikroq qilib. Bu masalan pastga tushirishi kimyo fanlarida ishlatiladi, bu esa matematika fanlarida ishlatiladi. Shunaqa elementlar ham bor ishtimalda. Shu videoda ko'rsatmoqchi bo'lgan narsalar shular edi. Keyingi videoda listlarni o'rganamiz.